assalomu alaykum. Keling aka. Men jinsimni o'zgartirmoqchi edim. Hey, sen allaqachon jinsingni o'zgartirib qo'ygan o'xshaysan, ha? Tog'a, nima deyapti bu? Sallaq qattan ko'payishyapsan bunchalik, ha? LGBTmi, MLGBTmi, algi bu havorang. Tur yo'qolish ko'zingni yo'qolman. Yo'qol dedim senga, yo'qol. Nima deyapsiz aka? Men yoningizdagi do'koningizdan shim olgan edim, jinsi shim. Hozir ular yopiq ekan, ozgina kichkina keldi, almashtirib beringlar, iltimos. Bo'ldi, sohiba qara.